Namqizlar jonlar, bugun sizlar bilan oddigina qalamdan chiroyligini makiyaj chiqarish o'rgataman. Ishlatayotgan qalamim Morgan Giel qalami, juda ham yumshoq qalam, narxi ham qimmat emas. Hozir men podotka chizib olaman. Agarda siz podotka chizishga qiynalsangiz, qo'shtadan foydalanishingiz mumkin. Uchinchi qarash uchun bo'lsa, men qo'limda ham o'chirib yoki bo'lsam konsilerda qilib olaman. Shulardan bittasini ishlatsangiz bo'ladi. Bu qalamimiz o'rta tomoni qoshga ham ishlatsangiz, rosa ham chiroyli yumshoq chizadi, uchli qilib agar ishlatsangiz. Keliyle, endi devam etamiz. Podotkani qilib bo'lgandan keyin podotkani salgina pastrog'idan dumaloqroq qilib chizib olasiz. Qora qalamni o'zini keyin bachokovoy dumaloqroq kesishka bilan rastushovka qilib yoyib olasiz. Ko'zimizni oldi qismiga qaratib olib yoyvasak, ko'zimiz katta ko'rinadi. Daje qovog'i bor qizlar ham, qovog'i yo'q qizlar ham bu makiyajni qilsa bo'ladi. Rasa ham oson, tez bo'ladi asosiysi. Agar qora qalamingiz sizni chaplanib ketadigan bo'lsa, men bundan keyin qora ten yoki jigarintendan foydalansangiz bo'ladi. Ko'zingizni yana ham chiroyli ko'rinishi uchun ko'zni tegigan bo'yab olasiz. Keyin boyagi oq qalam o'zini ko'z ichini oldiga bo'yab olasiz. Va bo'ldi. Juda ham oson, tez. Shunaqa tez tayyor bo'ladi. Foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like va kommentariy yozib qoldirishni unutmang. Sizni men o'zimni kurslarimda kutib qolaman.